Yaxshi, ko'paytiravering. Buni mana bu kichkina jazasini ham qiling-da endi. Qilamiz, hali kichkina jazasi bor-ku. Xalodni haligi. Yarim metrlik, 1 metrlikdan ham bashirga 4 sotqa qilib tashlang. Ichiga haligini. Bizni aytmagan. Smol ofset tashlang. Hamma joyga qilmoqchiman. Shuni hozir qiling. Necha kun kerak? 3 kun, 3 kunda 4 sotqa qilib tashlasam bitta katta seminar qilamiz-da. Ki Smol of. İsmail Asir. İsmail Asir. Yıl 12 ay talep. Yana doğru et. Talep var. Yıl 12 ay. Üyden hem kebap ki talep. Bunu. Bana alıp, bana kuyan baktı. 20 baş kuyan, 250 bin sonra sağladı. Hiç bu lan zaten. 130 bin. Çünkü bu, ama kuvagen de bu. Çünkü gelikanlı varlar mı? Gelikanlı 220 bin bana top top kıyanda 5 milyon sum bo'ladi. 5 milyon. Bir bosh quyon bir mavsumda 6 marta gelse nima bo'ladi? Doğru mu? 6 mavsum. 20 bosh quyon kamida 2000 ta bo'ladi deya. Ha, bir yil bo'lmasa 2 yilda bo'ladi. Mayli, gap nima? Bir yilda 2000 ta bo'ladi. 2000 ta quyonni endi yog'ini sola olaverasiz. Yemini topsangiz bo'ldi. Hamma narsida u. Nima yemaydi? Hamma. Mana shuni kredit ham qaytadi, daromad ham bo'ladi. Qarayman bu joyda quruq qilib, qarayman tagini. Ham issiqqina. Odamlarga juda qulayda buni loyihasini qila olmaydi ko'pchilik molxonani. Shunday. Mana men buni juda to'g'ri qilgan ekanman.